Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, texnologiyaga xush kelibsiz. Bugun sizlarga ajoyib bo'lgan paqaldoqni yasab ko'rsatamiz. Video yaxshi bo'lsa like, yoqmasa dislike tugmachasini bosing. Kommentariyada ham o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni so'rab qolgan bo'lar edi. Qani bo'lmasam do'stlar, demak biz boshladik. Xo'p, hozir sizlarga ajoyib bo'lgan paqaldoqni yasash usulini ko'rsatib o'tamiz. Demak, unday bo'lsa, demak biz boshladik. Qani ketdik. Aziz do'stlar, qadrli YouTube kuzatuvchilari, ko'rib turganingizdek siz hozir texnoolamni kuzatmoqdasiz. Texnoolamni tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing. Har doim bizlar bilan birga bo'ling. Qani biz bir qadam oldingdamiz siz bilan birga. Qani bo'lmasam do'stlar, paqalda tayyorlashni boshladik. Xo'p, mana bu gurgutlarimizni biz olib qo'yamiz. Hozir turganingizdek mana gurgut. Xo'p, bizlarga maxsus mana shunday pichoq ishlarimiz kerak bo'lardi. Dastlab ishni nimadan boshlaymiz? Dastlab ishni o'zimizning gurgutimizni porox to'dalashdan boshlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, gurgut, gurgutimizni asosan shu porox to'dalashdan boshlaymiz. To'dalash qismidan boshlaymiz. Unday bo'lsa, ishni davom ettirishni boshladik. Qani bo'lmasam, biz oldindan tayyorlab qo'ygan porohimiz bor. U maydalab ezilgan, lekin bizlarga juda ham maydasi kerak emas. O'rta holatdagisi kerak. O'shaning uchun hozir bizlar maxsus poroxlardan foydalanamiz. Mana ko'rib turganingizdek, poroxdan foydalanganmiz. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek, do'stlar, poroxdan foydalanganmiz. Xo'p. Ana endi buni nima qilamiz? Mana bundik naychalarga solamiz. Ko'rib turganingizdek, bu naychalar maxsus naycha hisoblanadi. Keskin holatda mana ko'rganingizdek, ichi teshik, qattiq plastik naycha, ya'ni polietilen desak ham bo'ladi, desak mubolag'a bo'lmaydi. Aziz do'stlar, qani bo'lmasam biz gurgutlarimizdan poroxlarni olishni boshladik. Mana bunday pichoq kerak bo'ladi poroximizni olish uchun. Yoki siz o'zingizga qulay bo'lgan bironta bir omburlardan ham foydalanishingiz mumkin. Masalan, misol uchun mana bunday omburlardan ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Mayli, qaysi qulay bo'lsa, bizlar xohlagan bittasini qilib ko'rsatamiz sizlarga. Ko'rib turganingizdek, omburdan foydalanyapmiz. Ombur ham yomon emas. Mana shu holatda davom etamiz ishimizni. Davom etib, katta-katta holatda qolamiz. Buni uncha izmaymiz. Ezishimiz shart emas. Ya'ni do'stlar, qadrli kuzatuvchilari, ko'rib turganingizdek, hozir mana bu pichoqlarimizda davom etamiz. Pichoqimiz katta-katta qilib ajratib beramiz sizlarga. Ko'rib turganingizdek, mana katta-katta qilib ajratib beryapti. Ya'ni dona-dona holatdagi xo'p, shu bizga kerak bo'ladigan poroxlarni ajratib beradi. Mana gurgutimizdan mana shunday holatda yoki pichoqni teskari qilgan holatda ham olishimiz mumkin bo'ladi. Asosan bizlarga ezilmasa shu kifoya, buni o'zi yetadi. Xo'p, videomiz shu tarzda davom etadi. Xullas, mana shuni barchasini katta-katta qilib olamiz. Qilib olgandan keyin o'zimizning polietilen mana shu naychamizni o'zi ma'lum o'lcham bor. O'shani qanday qilib kesish va qayerlarga e'tibor berishni shuni hozir ko'rsatib o'tamiz. To'liq videoni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, videomizni uzoq emas, bizni o'tkazmasdan ko'ring. Videoga yoqsa like, yoqmasa dislike tugmachasini bosing va kommentariyada ham o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni so'rab qolamiz. Aziz YouTube kuzatuvchilari, ko'rib turganingizdek, texnoolam sizlarga ajoyib videolarni taqdim etadi. Bundan oldingi videolar ham juda ham ajoyib deb o'ylayman. Albatta, hammasini ko'rsatib o'tganmiz. Yasashini yana ham ko'rsatib o'tamiz. Aziz YouTube kuzatuvchilari, bizlarda hozir mana
xildoq tayyorlash jarayonlari ketmoqda. Qom ketmoqda. Kelasi videolarimizda do'stlar ajoyib bo'ladi. Ya'ni salitlar yasashni yangi-yangi paxaldoq tayyorlash yasashlarini, usullarini, tayyorlashlarini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Ko'rib va zavq olishingiz mumkin bo'ladi. Xuddi mana shu tarzda xullas davom etadi videomiz. Ko'rib turganingizdek, mana bu katta-katta qismdagi ko'rib turganingizdek qoriqlar hosil bo'ladi. Endi biz naychamizni ma'lum chuqurlikda, ya'ni ma'lum o'lchamda kesib olishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana shu qismini shunday kesib olamiz. Mana shu qismini kesib olamiz. Kesib olganimizdan so'ng aziz YouTube kuzatuvchilari, buni ichiga mana shu qoriqdan solamiz. Qoriqdan solgandan keyin uni ichiga yana nimalar qo'shishimiz kerak qo'shimcha ravishda. O'shalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'p diqqat bilan kuzatib turasizlar degan niyatdaman. Xo'p. Mana buni bu tarzda ham kesib olsak bo'ladi. Bu biroz qalin. Ammo pichog'imiz ham o'tkir. Mana aziz do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, mana shu oddiy naychadan mana shunday bittali mana shu paqaldog'imizni kesib oldik. Mana ko'rib turibsiz. Ko'rib turganingizdek, mana buni ichi teshik, ya'ni halqa shaklida hisoblanadi. Ana endi mana bu qoriqimizni biz o'shani ichiga solib olishimiz kerak bo'ladi. Katta-katta qismlari ham ko'proq kirsa yaxshi. Ya'ni ko'proq tayyorlaymiz, katta-katta qismlari ko'proq kirsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni to'g'irlab olamiz, teshilgan joylar, lekin teshilmaydi, qattiqroq. Iloji boricha qattiqroqdan olganimiz ma'qulroq hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, buning uzunligi mana bir gurgut qutining, ya'ni gurgut donasining donasidan ozroq kalta hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana ko'rishingiz mumkin, mana bu yerga mana qo'yib ko'rsataman. Ko'rib, xuddi shunday, mana shunday bo'lish kerak. Hech qanday, masalan, misol uchun hammasi bir xil standartni bo'ladi, mana shunday bo'lish kerak. Iloji boricha, agar uzunroq bo'lsa, buning yasalishida xatolar ketib qolishi mumkin ko'p hollarda. Ko'rib turganingizdek, aziz YouTube kuzatuvchilari, qadrli do'stlar, ana endi mana buni biz solib olishimiz kerak bo'ladi. Solib olish qanday usulda amalga oshiriladi? Asosan qog'ozimizni yutilgan holatda buni ichiga solib olamiz. Buni solib olishdan oldin, ya'ni avval buni orqa tomonini asosan biz gips yoki albastrga o'xshagan mana shunday kesqotuvchi moddalar bilan yopib olsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki qoriq yongandan zarb bunga urib qattiq ovoz chiqarishini uchun kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa izolinta, shunga o'xshagan polietilen skovchlarimizdan foydalanishimiz ham mumkin bo'ladi. Uning effekti, lekin biz hozir birinchida aytib o'tgan maxsus albaster yoki o'shanga o'xshash tez qotuvchi narsalardan qilganimiz ma'qulroq bo'ladi. O'sha kami yarim santimetr, ya'ni 10 mm yoki 5 mm atrofida qilib solib olishimiz kerak bo'ladi. Shu yerga qolganiga mana shu 1 santimetr qismiga qoriqni solsak ham qolganiga yana og'zini yopish uchun ishlatamiz. Bu yerda qamaladi va ya'ni qattiq tovush chiqarish hosil bo'ladi bu yerda. Bu polietilen bo'lgani uchun buni yorib yuboradi bemalol o'sha. Xo'p do'stlar, aziz YouTube kuzatuvchilari, sizga video yoqayotgan bo'lsa like bosing, dislike tugunchasini bosing, yoki bo'lmasa kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldiring. Ko'proq likelar bizlarga kerak. Albatta do'stlar, sizlar uchun chiqarmoqdamiz. Likelarni ayamay bosavering. Likelar tekin, eng muhimi, eng qizig'i likeimiz tekin. Likelar, kommentariya hammasi tekin. Fikrlaringizni yozib qoldiring. Video qanchalik sizlarga yoqyapti yoki videoda qanchalik kamchiliklar bor, o'shalarni yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir ko'rib turganingizdek do'stlar, biz mana bunday qutulardan ham foydalanishimiz mumkin. Barchasini ko'rsatib o'tamiz. Ko'rganingizdek, mana ko'rib turganingizdek aziz YouTube kuzatuvchilari, xo'p, mana shunday polietilenlardan ham foydalanib o'tamiz. Ya'ni buni mana shu holatda o'rab olishimiz kerak bo'ladi. Dastlab bichoklardan foydalanishimiz mumkin. Mana shu holatda o'rab olishimiz kerak. Buni ko'rib turganingizdek rangi ham chiroyli bo'ladi. Bunimizga hozir biz yaxshilab o'rab olamiz. Dastlab mana tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, buning ichi, xo'p, buning ichi tayyor. Buning ichiga kirgizamiz aziz do'stlar. Ko'rib turganingizdek, orqa qismini yopamiz. Mana shunday usuli ham bor. Ana endi buni ichiga biz shu o'zimizning qoriqimizni solishimiz kerak bo'ladi. Qoriqimizni solib olamiz, sekinlik bilan, astalik bilan. Qoriqimiz shoshmasdan sekin-sekin solib olamiz, kam-kamdan. Ko'rib
ko'rganingizdek yana do'stlar qo'rqimiz qolay qolamiz barchasini. Xullas shu tarzda davom etadi. Qo'rqimizni Denisda qismlar to'kilishga ulgurdi. Mana to'kildi, to'kilgan qismlari ham bor. Buning uchun sizdan uzr so'raymiz. Mana xuddi mana shu tarz davom etadi va buning og'iz qismini yopamiz. Tayyorlangan bo'ldi, og'iz qismini yopamiz va ichiga hech qanday qo'shimcha mahsulotlar qo'shmaymiz. Eng asosiysi og'zi va atrofini, ya'ni tagi qismini va og'iz qismini mahkam yopishimiz kerak va bu yerga tushiradigan biz ip yoki o'shanga o'xshash, ya'ni o't qo'yadigan narsamiz, ya'ni albatta buni ichiga tushib, qo'riqqa yetib borish kerak. Qo'riqqa yetib borgandan keyin bu yerda havo bo'lmaganligi sababli portlash hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizda do'stlar, mana shunday qismlardan iborat bo'ladi. Mana buning tagida tushib ketmaydi. Xuddi mana shunday qismlarni biz sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Bizlarda esa tayyori bor. O'sha tayyorlarni ham hozir sinab o'tamiz. Demak, bo'lmasam do'stlar, boshladik. Keyingi ikkinchi videomizda buning qanday yasalishini ko'rsatamiz. Chunki videomiz uzoq bo'lsa, albatta kuzatuvchilarimizga ham malol kelmasin degan holatda, sizlarni o'ylagan holatda videomizni o'sha biz ikki qismga bo'lib olishga qaror qildik va o'shanga jur'at qildik. Endi siz kommentariyada o'z fikr mulohazalaringiz qoldiring. Siz qanday fikrdasiz? Aziz tomoshabin, aziz muxlis, texnolog kuzatuvchilari, qadrli YouTube kuzatuvchilari, YouTube shaydolari, ko'rib turganingizdek biz hozir sinovdan o'tkazamiz paqildog'imizni. Prosti u falga qog'ozda yasalgan, bu ham falga, lekin falganing ingichka qismi hisoblanadi. Mana do'stlar, ko'rib turganingiz, mana shuni bizlar yasaganmiz. Xuddi mana shu mahsulotlar ichida bor, lekin bu asosan zarbli paqildog'larimizdan hisoblanadi. Biri hisoblanadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qani bo'lmasam do'stlar, boshladik. Kelasi videolarimizda salyut va paqildoq yasashlarini to'liq ko'rsatib o'tamiz va sinovlardan ham o'tkazamiz. Qani do'stlar, bo'lmasam kelajak sari texnolam kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Demak, boshladik. Qani bo'lmasam azizlar, bu ham buni sinab ko'ramiz. Xo'p, juda ham qiziqarli daqiqalar kutilib kelmoqda. Ko'rib turganingizdek, mana sinovdan o'tkazamiz. Juda ham qattiq portlashi mumkin. Yaqinroq qilib qo'yamiz kameramizni. O'rtaroq qismga bo'lgan holatda to'g'ri ozroq qizitamiz. Qizitamiz. Qarab turing yaxshilab. Udar. Beast. Of the best. Biz kutilgan mana shu voqealar va kutilgan paqildog'imiz tayyor do'stlar. Ko'rganingizdek, mana narimandi o'zini nima deydi, ko'rsatib oldi deb o'ylayman. Ko'rsatib oldi, albatta o'zini ko'rsatib oldi aziz do'stlar. Paqildog'imiz o'zini ko'rsatib oldi. Qani bo'lmasam do'stlar, videomizni tugatamiz. Kelasi videomizda ajoyib bo'lgan o'sha paqildoqni va salyutlarni yasab ko'rsatamiz. Ko'rib turganingizdek, bu oddiy falga qog'oz va qalini hisoblanadi. Mana kuyib ketdi. Buni ichida qo'riq qisilgan holatda qattiq portlashlarga uchradi. Qani bo'lmasam do'stlar, boshladik. Mana shu videoni tugatamiz. Mana qutlar ham tushyapti. Bo'pti, ko'rishamiz. Layk bilan kommentariy yozishlarni, kanalimizga yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz hali juda ham ajoyib bo'lgan videolarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz va biz doimo sizning ishonchingizni oqlash uchun harakatdamiz. Bo'pti do'stlar, ko'rishamiz. Texno olam beast, beast, beast of the best.